Eridan va bolalaridan voz kechib ketgan ayol haqida gapirib berganmiz. Agar eslasanglar, taxminan 1 yil, 1,5 yil oldin nima bo'lganda, o'shanda ayol kishi internet orqali bitta erkak bilan tanishgan, oilasi bo'la turib, eri, bola chaqasi bo'la turib tanishib, onlayn tarzda sevgi, muhabbat qilib yurishgan, bir-birini ko'rmasdan borib borib shu darajaga borganki, eridan ham, bola chaqasidan ham voz kechib, o'sha erkak bilan yashayman deb ketaverganda. Biz bu narsani nima uchun aytyapmiz? Yaqindagina video chiqargandik kelin haqida, ya'ni qaynotasini, qaynonasini, erini yomonlab, ota onasiga gap tashiganligidan oilasi buzilish arafasida ekanligi haqida gapirib berganmiz va boshqalarga iltimos qilganmiz, bu narsani qilmanglar, bu xatoni. Nima uchun? 2,5 millionga yaqin insonlar ko'ribdi bu videoni va 5000ga yaqin izoh yozilgan. Ba'zi insonlar: "Yo'q, kelin noto'g'ri ish qilmagan, gap tashib, ya'ni to'g'ri ish qilgan, xato erida, unga mehr bermagan, e'tibor bermagan" va hokazo va hokazo. Uzr, agar siz ham mana shunday fikrda bo'lsangiz, ya'ni gap tashlash bu normal holat deb o'ylasangiz, erini yomonlash, qaynonasini yomonlash, erta indin sizlarni ham oila buzilib ketadi. Bu narsadan saqlanishlik kerak. Mani shaxsan internetdagi faoliyatim nimaga qaratilgan? 700ga yaqin video chiqargan bo'lsam, 650tasi taxminan "Hurmatli aka ukalar, ayolingizga yaxshi munosabatda bo'ling, pul bering, e'tiborli bo'ling" deb turib, ya'ni erkaklarga qaratilgan videolarda, erkak kishi qanday bo'lsa ayol baxtli bo'lishligi haqidagi qaratilgan videolar. Ammo oilada sog'lom muhit bo'lishligi uchun faqat erkak emas, ayol ham harakat qilishligi kerakda. Va ba'zan biz ayollarga ham nasihat qilib qo'yamiz, ammo ko'tara olmaysizlarda, bir xil paytlarda ko'tara olmaysizlar va toshbo'ron qilasizlar. Umumiy ma'noda nima demoqchiman? Ba'zan ayollar ham xato qilishadi. Ramazon oyida o'g'irlik qilib qo'lga tushgan kelin haqida ham Telegram kanalimizda gapirib berganmiz, video dalillar bor. Har doim ham erkak aybdor bo'lavermaydida. Yaqindagina Ikrom Sharif ustoz post qo'ygandilar: agar erkak kishi xato qilsa, o'zi aybdor, ayol kishi xato qilsa, demak erkak aybdor. Hozirgi insonlarda mana shunday tushunchalar bor ba'zi insonlarda. Yo, bu noto'g'ri tushuncha. Ha, erkak aybdor bo'lsa, o'zi aybdor. Ayol ham xato qilishligi mumkin, faqat bu narsani to'g'irlashlik kerak, ba'zan uzr ma'zur qilishlik kerak va afsuslanishlik kerak. Biz sizlardan faqatgina bitta narsani so'raymiz: adolatli bo'ling, insofli bo'ling va vijdoningiz bor bo'lsin. Faqatgina erkaklar aybdor, erkaklik falondaqa, erkaklar bundaqa deb turib ish bitmaydi. Ba'zan ayollar ham xato qilishadi va ba'zan ayollarni ham isloh qilishlik kerak bo'ladi.